Qo'shqo'pir tumani yo'llardan foydalanish unitar korxonasining ham maqtovli yangiliklari talaygina. Rahbar Dilshodbek Sopayev ichki yo'llar, ko'cha, maktab, bog'cha yo'llarini obod etishda katta ishlar olib bormoqda. Ayniqsa obod mahalla dasturi asosida ham mahalla yo'llari tekis va ravon bo'lib, bir qator ijobiy ishlar olib borildi. Bu xizmatlar evaziga Dilshodbek Sopayev hukumatimiz tomonidan ham munosib taqdirlandi. Ha, ko'krak nishoni va faxriy yorliqlar munosib xizmatlarning mevasidir. Albatta, yurtimiz obodligi ertamiz istiqboli uchun munosib xizmat ko'rsatayotgan har qanday insonni hukumatimiz qo'llab-quvvatlaydi. Biz shu o'rinda Qo'shqo'pir tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasiga ulkan zafarlar tilaymiz. Xiva tumanida istiqomat qiluvchi Muqaddas Yusupova tadbirkorlik faoliyati orqali aholiga namunali xizmat ko'rsatib, oilasini ham ish bilan band qildi. Bugun u oziq-ovqat magazini orqali mahallaga arzon, sifatli mahsulotlar taqdim etmoqda. Bugun Muqaddas Yusupova el-yurtimiz ravnaqiga o'zining munosib hissasini qo'shish ilinjida yana ibratli ishlarni amalga oshirish niyatida. Yoshlar uchun sport zallari ham tashkil etishni rejalashtirgan. Biz ham unga omad va zafarlar tilaymiz. Bog'ot tumanida yana bir yosh tadbirkorimiz Nargiza Sadullayeva ham Bog'ot markazida Grand Fitness klubini tashkil qilib, ayollarni sog'lomlashtirish borasida o'zining tashabbuskorligini ko'rsatmoqda. 2 nafar yoshlarni ham ishli qildi. Zamonaviy tashkil qilingan fitness klubda ayollar o'z salomatligini mustahkamlashmoqda. Har qanday yoshda ham sog'lom bo'lishni kim ham xohlamaydi deysiz? Erkin, zavqli, go'zal bo'lish ayollarga xos fazilat. Bunda esa tadbirkorimiz aynan ayollar uchun o'zining xizmatini ayamayapti. Biz ham ularning bundan keyin ishlariga omadlar tilab qolamiz. Vatanparvar tashkiloti Bog'ot Ravon o'quv sport texnika klubi Dehqonbozor qishlog'ida ham o'z faoliyatini olib bormoqda. Bu yerda ham haydovchi bo'lishni ixtiyor etganlar yuqori zamonaviy texnologiyalar asosida o'qib, ta'lim olishmoqda. Albatta, zamon talablariga mos ta'lim jarayonlari yetuk mutaxassislar tomonidan olib boriladi. Bu yerda BA, BS, BG, SG toifalari bo'yicha o'quvchilar ta'lim olishmoqda. Ayniqsa bu yerda tashkil qilingan sharoitlar bizni ham quvontirdi. Bog'ot tumani Hunarmand mahallasidagi Asadbek mebellari ham sifatli va arzonligi aholi uchun qulay bo'lmoqda. Oshxona, yotoqxona va ofis uchun mo'ljallangan har xil turdagi zamonaviy mebellar kishilar dadiga mos kelmoqda. Bugun Asadbek Matqurbonov yana izlanishda. U yoshlarni ishli qilsam deydi, hunar o'rgansam deydi. Ha, prezidentimiz tashabbusi bilan ana shunday yoshlarimiz bugun tadbirkorlikni yo'lga qo'ydi. Bundan esa yoshlar juda mamnun. Xivalik Bahrom Masharipov ham hammani nazariga tushgan oshpazlardan. Uning tuxum barak hamda shirin, mazali oshlari, manti, osma sho'rva va tovuq kaboblarini barcha xo'randalar birdek sevib iste'mol qilishadi. Tadbirkorimiz bugun ham yoshlarni ish bilan ta'minlab, ko'pchilikni ishli qildi. Yaqinda ham temir daftarda turgan qizlarni ish bilan ta'minladi. Ha, xalq manfaatlari uchun jon kuydirayotgan tadbirkor oshpaz zamondoshimizga omadlar tilaymiz. Xonqa tuman Sarapayon qishlog'idagi Otabek Sadullayev ham toza sifatli qoramol go'sht sotishni tashkil qilib, aholini sifatli go'sht mahsuloti bilan ta'minlamoqda. Bundan tashqari shu yerning o'zida choyxona tashkil qilib, bir qancha ishchi o'rinlar ham yaratdi. Yurtimiz xizmatiga bel bog'lagan qahramonimiz yanada izlanishlar olib borish rejasida. Bugungi kunda ishini kengaytirishni niyat qilmoqda. Zamon talablariga javob bera oladigan o'yingohlar qursam deydi. Ha, tinib tinchimas qahramonimizga biz ham kelgusida omadlar tilaymiz. Bog'ot tuman Mirishkor mahallasidagi 8-chi sonli oilaviy poliklinika ham bugun zamon talablariga mos ravishda ta'minlanib, o'z faoliyatini namunali olib bormoqda. 15,500 nafar aholiga xizmat ko'rsatib, el duosini olayotgan poliklinika har jihatdan bemorlarga xizmat ko'rsatmoqda. 48 nafar ishchi xodimlardan tashkil topgan klinikada har bir xodim o'z faoliyatini ibratli olib bormoqda. Ha, bemorlarning salomatligi yo'lida mehnat qilayotgan har bir oq xalatli shifokor va hamshiralarga har qancha tasannolar aytsangiz shuncha oz. Ayniqsa rahbar Bahodir Bobojonov boshchiligida tashkil etilib kelinayotgan ishlarning barchasi yutuq va muvaffaqiyatlarga olib kelmoqda. Biz ham ularning keyingi faoliyatiga omadlar tilaymiz. Xonqa tumani Sarapayon qishlog'i Guliston mahallasida joylashgan Azamat Akfa eshik darvoza MDF eshiklari, panjara va arg'imchoqlari ham sifatli tayyorlanib kelinmoqda. Eng asosiysi, yoshlar ishli bo'lgan, hunar o'rganib, munosib el xizmatida bo'lishmoqda. Albatta, ularning sifatli mahsulotlari ham xaridorlarni xushnud etmoqda. Biz ham tadbirkorimizga omadlar tilaymiz. Xonqalik Og'aboy Masharipov suyultirilgan gaz quyish shoxobchasida el og'irini yengil qilib, aholiga sifatli xizmat ko'rsatib kelmoqda. Uning faoliyatidan ham el mamnun. Ayniqsa uning sifatli xizmati ko'plarga ham ibratdir. Biz ham ana shunday yurtdoshlarimizga tasannolar aytsak arziydi. Bog'ot tumanidagi Bog'ot City qurilish mollari ham o'z tovar va qurilish materiallari bilan hammaning ko'ngliga xush yoqib kelmoqda. Arzon, sifatli materiallarni ko'rsangiz, darrov tadbirkorga rahmat aytingiz keladi. Biz ham yosh tadbirkorimizning kelgusi ishlariga omadlar tilaymiz.
Bog'ot tumani Qorayontog' qishlog'i O'zbekiston mahallasidagi tadbirkor Bekmat Nazarov ham ishbilarmon tadbirkorlardan. U MDF eshiklar, temir darvoza, akvarom eshiklarini zamonaviy uslubda tayyorlab, sifatli deraza va eshiklar bilan hammani nazariga tushmoqda. Hozirda tadbirkorimiz ham 20 ga yaqin yoshlarni hunarli qilgan. Ishchi o'rinlar ham tashkil qilinganidan esa ko'pchilik minnatdor. Ha, el yurt manfaati yo'lida ana shunday e'tiborga loyiq insonlar bor ekan, ertamiz porloq, kelajagimiz yuksak bo'laveradi. Ha, ish bilganning ishi barordan kelaveradi. Biz ham tadbirkor Bekmat Nazarovga omad va zafarlar tilaymiz. Urganchlik Azizbek Soburov ham jalyuzilar tayyorlab o'z tadbirkorligini ishga solgan. Uning ishlari ham el yurtimizning yaxshi kunlariga sovg'a sifatida e'tiborga loyiq bo'lmoqda. Har xil jalyuzilar ham xaridordir. Biz ham o'z ishbilarmonligini yo'lga qo'ygan qahramonimizga ulkan rivojlar tilaymiz. Bog'ot Uzumzor shaharchasida akvarom eshiklar yaratib, bugunda el xizmatiga bel bog'lagan tadbirkor Murod Otajonov ham bugun tadbirkor bo'lib ish yuritmoqda. U yerda ham yoshlar hunar o'rganib, hunarmanddan minnatdorlar. Har bir kishi qalbini topa bilish ham yetuk bir mahorat, katta yutuq. Ha, ishbilarmon akamiz ham bugun xalq xizmatini qilsam, elga namuna bo'lsam deydi. El ishiga kamarbasta qahramonimizning bugungi faoliyati esa har bir kishiga ibrat.